Diqqat aholiga ogohlantirish. O'zbekistonda havo harorati soviy boshladi. Ayrim hududlarda qor va yomg'ir yog'moqda. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Aziz yurtdoshlar, sizlar uchun yangilangan Sherit Min ilovasini taqdim etamiz. Endilikda siz o'z mahsulotingizni e'lon sifatida ham joylashingiz mumkin. Ilovada o'zbek tili ham mavjud. Butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta ma'lumot bazasi to'plangan. Dasturni yuklab olish uchun manzil video ostida bo'ladi. Diqqat qiling, bugun 15-yanvar. Buxoro va Navoiy viloyatlarida ertalab ba'zi joylarga qor yog'adi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida yog'ingarchilik kutilmaydi. Prognozlarga qaraganda 15-yanvar kuni Qoraqalpog'iston va Xorazm sovuq antisiklon ta'sirida tunda havo harorati 10-15 daraja sovuq bo'ladi. Kunduzi ham harorat 0 darajadan ancha past saqlanib qoladi.